assalomu alaykum aziz do'stlar charchamayapsizlarmi Xo'p, youtubeda yangi qoida chiqibdi oldin bu narsa o'zbek kanallarida yo'q edi rostini aytganda o'zbek kanallarida unchalik yaxshi ishlamasdi ko'p kanallarda hozirgacha yo'q sekin sekin youtube borgan sari o'zini qonun qoidalarini kuchaytirib boryapti ayniqsa mualliflik huquqiga Qo, juda ham katta urg'u beryapti shulardan bittasi quyidagi narsa chiqibdi e'tibor bering ana monetsatsiya bo'limiga kirib siz to'rt ming soat mingta obanachingizni yig'ib bo'lsangiz hamda epplay nav knopkasini bossangiz ayrim kanallarda quyidagi narsa chiqyapti ya'niki channel buyor ya'niki o'zingizning kanalingizni tarixini quring deyapi ya'niki bu yerda yozilgan mana man ham endi ko'ryapman muammoni unga holas sharlab ketyapman agar kamchilik bo'lsa ha bo'lmasaqn agar siz shu deyapti siz monsatsiyaga ariza tashlay olasiz qachonki E, sizda ko'proq kanal tarixi bo'lsa deyapti buning uchun siz nima qilishingiz kerak siz kanalingizni rivojlantirishda davom eting hamda shu tartib qoidalariga mana bu endi comulity nimadir degani bu, yani, bu. Ise, youtube tartib qonun qoidalarida youtubeni qonun qoidalariga rioya qiling va kanalingizni rivojlantiring deyapti youtubni qonun qoidasiga rioya qilgan holatda kanalingizni rivojlantiring deb tushunsak bo'ladi o'zi bu nima degani kanal historiya qayerdan keladi bu bu narsa e'tibor beringlar buni oldindan uch to'rt yildan beri ishlaydigan blogerlar zo'r biladi yangi boshlagan blogerlar bu narsaga e'tibor bermaydi e'tibor bersanglar bizga sotuvga keladigan bolalar kanallari to'rt besh oy oldin ochilgan bo'ladi lekin bir oyda şey tez video ki'lib tashlaydi nimaga ular nima qiladi bilasizlar ular bunday qiladi qaranglar ular misol uchun bugun kanal ochadi misol uchun bugun kanal ochadi hech nima video yuklamaydi prosta tak kanal ochib qo'yadi bo'ldi bir yigirma o'ttizta kanal ochib tashlaydi bugun и e, ikki oydan keyin kanalga video yuklashni boshlaydi nima uchun degan savol bor nima uchun deganda mana bu yoqda settings degan narsa bor settings settingsni bosib channelni bossanglardegan degan narsa bor Ya'ni kelajak qobiliyatini o'zbek tiliga tarjima qilmaydi, kerak emas mana xullas mana shunaqa narsa bor birinchisi bu standart standart narsalar bir telefon nomerini kiritgangiz o'zi avtomatiски enab bo'ladi mumkin bo'ladi ikkinchisi esa bu siz telefon nomeringizni kiritasiz Ya'ni ki videoni ustiga rasm qo'yasizu mana bunaqahoi k'rs sizga mana hozir mana masalan mana biron bir eng ko'p ko'rilgan videoda rasm конкретно bo'ladi ba'bir mana videoni ustiga masalan rasm qo'yasiz-ku. mana mana ni ustiga bosib rasm qo'yasiz mana ko'rasiz, rasm qo'ysa bo'lyapti mana shu rasm qo'yish qobiliyatini yo'q qish uchun telefon nomer kiritiladi mana shu ikkinchisi o'sha narsa mana ustiga rasm qo'yib, qo'yish jonefer yana 15 besh mintdan bo'lgan video va boshqa boshqa narsalar uchun kerak ikkinchi etap uchinchi etap bor bu advanced edvence degan narsa bor Advanced nima bu agar advanced enable bo'lsa mana o'narsa. siz keyin sizga ara tashlay olasiz I kontentngizni himoya qila olasizmi boshqa boshqa ko'p video ykukora olasiz bu narsa mana shu uchinchi etap yonishi uchun odatda ikki oy ketadi shuning uchun oldin uch to'rt yildan beri ishlaydigan blogerlar bugun kanal ochadida vaобще video yuklamaydi ikki oydan keyin o'zi avtomatik enable bo'lib qoladi mana shu narsa o'z o'zidan yoki bo'masa bir dona video klab qoladi yoki to'rtta besh video kilib qoladi umuman video yuklamaydi o'z o'zidan enable bo'lgandan keyin ishni boshlaydi chunki bu narsa ham nima uchun bu kanalda enable bo'lmagan o'zi shu haqida gaplashamiz nima uchun bu enable bo'lmay qolgan mana kanal history mana qarang kanalingizni xullas rivojlantirishda davom eting shu yutni qonun qoidalariga rioya qilgan holatda bu narsa k ikki odatda ikki oy tashkil etadi ko'ryapsizmi ikki oy tashkil etadi bu narsa endi qarang mana narsa bu kanal ochilganiga ikki oydan oshgan endi bitta joyga e'tibor bering siz aytishingiz mumkin bu kanal masalan avgust oyida video qo'ygan avgust qachon bo'ladi avgust sentyabr oktyabr noyabr dekabr ya'ni besh oy bo'lgan bu kanal endi savol nima uchun bu bu narsani so'rayapti ikki oydan ku mayda tartib qoidalarida ham misol uchun e'tibor <laughs> bersanglar youtub tartib qoidalari bo'limida 2 oy deyapti to'g'rimi man e'tibor beringda mana mana ablt bo'limiga e'tibor bersangiz mana odatda 2 oy ketadi deyapti odatda 2-3 oyda odatda lekin nima uchun yomayapti degan savolga kelsak birovni videosini olish mumkin emas bizna esinlarda bo'lsa y qidirsanglar mana yerdan. Mana поиск bo'limiga kirib youtube <laughs> mana youtube pul ishlash shartlari mana shart youtube pul ishlash shartlari Ya, yeah, youtube pul ishlash to'rtta sharti to'rt shartlari desangiz mana mani video bor YouTube pul ishlash to'rtta sharti degan video bor shuni ko'pchilikyetmish mingta odam sekin sekin ko'ryapti baribir shuni ko'rasizlar mana shu yerda aytilgan mana shu videoda aytilganki da pul ishlash uchun birinchi navbatda o'zingiz video qilishingiz kerak bir ikki birovni videosidan foydalanmaslik kerak musiqadan foydalanmaslik kerak endi yani bu kanalda sabab shu mana bu yerda e'tibor beringda mana youtubeni tartib qoidalarga rioya qiling degan bo'limda birovni videosidan foydalanmang degan joyi bor mana bu yoqda esa asosan kino kino yo'nalishi qo'yilgan kino hech qaysi o'zlariniki emas shuning uchun kanal monetizatsiyasi yonmayapti ruxsat bermayapti youtube Tartib qoidaga rioya qiling deyapti endi e savol savolni zo'riga keldik buni qanday qilib monetizatsiyaga yoqsa bo'ladi degan savol bor Monetizatsiyaga yoqish uchun bu videoni удать olmaysiz. ko'pchilik xato qiladi hamma videoi dai tashlaydi hama videoni удаb sz kanal bir kunda bloklanib ketadi ertasi kuni yo'qolib qoladi hech qanaqa kopi l kala, tushmaydi nima qilish kerak degan savol bo'lsa savol javobi shuki mana videolarni mana bunday 4 tasini belgilab more editni bosib mana buyog'dan visibleni bosib anliset degan narsa bor ollisit qilib qo'yish kerak hamma videoni lani ko'rinmaydgan qilib qo'yish kerak oddiy tilda aytganda bitta videoda ko'rsatsam soddaroq mana ustiga mana. hamma video alist qilinadi o'zlari sekin sekin video yuklab boradilar o'zlari sekin sekin video yuklab boradilarda vivni bitta bosib eng kam ko'rilgan prosmotrdagi videolarni kuniga bitta bitta o'chirib boradilar kuniga bitta ikkita işte, uzog'i bilan ko'p birdan emas chunki hamma videoni birdan o'chirib yuboradigan bo'lsak kanal bittada yopilib ketadi xop videolar sekin sekin alli qilib bitta bitta knopka o'chirib boriladi hamda kuniga video yuklab boriladi o'zlari shaxsiy videoni qilib boradilar o'zlari shaxsiy video qilib borganlaridan so'ng ikki oy ichida xudo xohlasa birovni videosini mana aytdim rashinni ham o'zgartirishimiz kerak united kingdom qilishimiz kerak mana shu narsaga sabab bo'ladi mana buni ham united kingdom qilamiz и e qaranglar yana nima deygandim xullas o'zlari video qilib 4000 soat yig'salar moneizatsiyaga keyin ariza tashlasalar bo'ladi ungacha ariza tashlay olmaydilar rossiya davlatini olib tashladim rossiya sanksiyadayu foydasi yo'qda mana xullas shu man aytgan narsani qilishlari kerak Xo'p, lera mor bor ekan do'stlar kelar birgalikda o'qib ko'ramiz nima ekan bu ekan, ruscha ham. xullas lo'rin borni keragi yo'q manga hamma narsani aytib bo'ldim yana o'zinglar qiziqsanglar bemalol ko'rib chiqsanglar bo'ladi man videosida hamma yoqni qoldiraman do'stlar videomiz shu edi bir minut gapirsammika bir minut gapiraylik sakkiz minut bo'lsa ko'proq ichiga reklama chiqib ko'proq pul ishlatsanglar bo'ladi mayli kelia man ayti bir minut ko'rib chiqamiz nima deyapti bu u kanal funksiya nomer telefoni biz buni kiritganmiz boya ko'rdikku uni boyagi narsani просто ruscha variantda aytyapmiza ma eda setingga kirib channelga kirib d bosibbosib telefonn kiritganmiz biz endi mana bu narsani hozir biz faqat kanal bu yerda amerika kanallarida zor, mana bu pasport jo'natsa ham bo'ladi вобе en i amerika o'zini fuqarosi uchun zo'r qilib tashlagan endi boshqa fuqarolar uchun yo'q короче ho'p nima deyapti bu bu narsa biza qilingan bu narsa k n qilingan вам нужно будет указать свой номер телефона и Код ko keragi yo'q xullas shu bu ikkinchi etapda gapiryapti gai telefon nomerizni kiriting kmz biz borku bizdu ho'p shu do'stlar bugungi holatda nima qilishni aytdimu salomat bo'lasizlar videomiz tugadi laykni bosib qo'yaveringlar